assalomu alaykum bugun sizlar bilan gdm haqida gaplashamiz ya'ni yaponiyada uh, ishlab chiqarilgan avtomobillar haqida va gdm deganda ko'pchilikni xayoliga darrov o'sha mashhur bo'lgan forsaj kinoii avtomobillar supra skyline yoki mitsubishi honda kompaniyalariga tegishli bo'lgan avtomobillar keladi lekin aslida gdm bu um... Japanese domestic market degan ya'ni uh, yapon uh, mahalliy bozori misol uchun va <coughs> gdm avtomobillariga nafaqat o'sha sport karlar balki mototsikl avtomobillar um, aholi tashuvchi avtomobillar yoki kamazlar ham kirishi mumkin muhimi ular yaponiyada chiqarilgan bo'lsa bol, bo'ldi masalan mazda bongo odam tashish uchun mo'ljallangan avtomobil hech qanaqa poyga uchun emas lekin u ham gdm yoki nissan figaro o'ta eski lekin стильный qilib ishlangan moshina xo'sh ana endi bizda bu yerda bittagina veb sayt bor ya'ni gdm avtomobillarini asosiy afzalliklari haqida ko'pchilik odamlar gdm avtomobillarini sevib sotib olishadi va ularni ishlatishni yaxshi ko'rishadi buni sabablaridan biri GDM avtomobillari boshqa avtomobillarga nisbatan anchagina arzon va sifatli bo'ladixosh va hmm. mana bu yerda toyota kompaniyasi dunyodagi eng ko'p avtomobil sotgan kompaniya va bu ham o'zini o'zi emas suzuki kompaniyasi faqatgina mototsikllar ishlab chiqarlmaydi va eslatib o'taman bu mototsikl ham GDM hisoblanadi mana bu uh, rus tilida внеdorojnik bo'ladi ya'ni yo'l ta tanlamas avtomobillar mazda honda mitsubishi va nissan ko'rib turganingizdek yana sport karlarga to'xtalamiz honda mitsubishi va wa... okey afzalliklari uh, ya'ni ana endi bu yerda biroz uh, noqulayliklar haqida gapirilgan hao'ta og'ir metalldan ishlangan tana hali yangi texnologiyalar qo'shilmagan qiyin servis yoki aa, yangi texnologiyalardan ancha yiroq deyilmoqda yapon avtomobillari hichqisi yo'q nega gdm odamlarga qiziq bo'lib qolgan yuqorida ta'kidlaganimdek u anchagina arzon va uni sotib olish anchagina osondir va shunga yarasha u anchagina sifatli keyin ko'p avtomobil ishqibozlari poygachilar yoki drift ustalari aynan gdm avtomobillarini tanlashadi sababi ularni ichki ehtiyot qismlarini almashtirish va ularni qo'pol qilib aytganda yaqingidan tyuning qilish anchagina arzon tushadi ana endi esa to'qsoninchi yillardagi yapon avtomobillari haqida to'qsoninchi yillarda yapon avtomobillarini mashhurligi juda ham o'sib ketgan va bunga asosiy sabablardan biri bu o'sha paytdagi mashhur sport compact car jurnallaridir va u yerda ko'chadagi avtomobil poygalari har xil kinofilmlar va avtomobil ehtiyot qismlari xullas har xil liyfhaklarga o'xshagan narsalar ham berib borilgan va bu narsa yapon avtomobillarini rivojlanib ketishiga ya'ni mashhurlashishiga ommalashib ketishiga anchagina katta sabab bo'lgan ana endi esa godzilla godzilla desa menimcha hammani xayoliga darrov o'sha mashhur king kongga qarshi kurashadigan og'zidan olov turkaydigan maxluq keladi lekin yapon ə, avtomobil ustalarini va ularni muxlislari orasida godzilla boshqa nom bilan mashhur ya'ni boshqa ma'no bilan bu o'sha mashhur nissan gtr avtomobili aniqrog'i nissan skyline avtomobili bu avtomobil o'ta tezkor bo'lib uch yuz o'ttiz olti kilometr soatgacha atigi uch ellik yetti deyarli to'rt sekundda tezlasha olgan va bunday bu tezlikka erishish uchun unga atigi to'rt yuz metr masofa kerak bo'lgan va bu rekord e'tiboringiz uchun rahmat sizlarga tayyorlagan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi keyingi videolarda ko'rishguncha